Bugün 16 sentyabr 2022 yil. Sog'lom turmush klinikasiga gidrosefaliya dendiu opera diagnozi bilan kelgan bemorimizni dadasi bilan suhbat olib boramiz. Bizga kelganda doktorimiz miya falaji deb diagnoz qo'yganlar, bolasida qanday o'zgarishlarligini o'zlarining dadasidan qator so'raymiz. Assalomu alaykum aka, xush kelibsiz. Biz qayerdan keldingizlar? Bizni doktor Jaloliddin ijtimoiy tarmoqlardan eshitdik. Shu orqali keldik. Kelib 10 kun yotib davolanib chiqib ketdik. Bu ikkinchi kelishimiz. İkinci kelishimizda mana bolani ancha ahvollari yaxshi. Oldin doktor Jaloliddinga kelishimizdan oldin bola bir tochkaga qarab sezish reaksiyalari yo'q edi, to'nishlar kuchli edi, oyoq qo'llari tortishgan edi. Hozir mana ancha o'g'li yashkir yaxshi. Dovushlari, nutqlari ancha o'zgarib qoldi, dovushlari yo'g'onlashib. Bir oyga reaksiyasi, bir oy o'tib ketsa unga qarab qana qilishlar, reaksiyalari ancha yaxshi. Mana qo'llarini, to'nishlarini oldin bunday qilib yoyolmasdi. Yodimdan oddiy qilib bunday qilsak, qo'llari ancha yozi deyapti. Oyoq to'nishlari ham ancha mana bukilib borib kelyapti. Allohga shukr, hozir mana endi sekin-sekin yaxshi. Alloh shu anaqa berib, mana bu sujjali sabab chiqib, Alloh shifo beryapti mana, Allohga shukr. Bizgacha qayerlarga davolangansizlar? Bu yerga kelishimizdan oldin Toshkentga borib, Sanpiyga bordik. Pediatriya bo'limiga borib, u yerda ko'ringanmiz. Undan oldin o'zimizning rayonda shu sistema bo'lib sudirgi bilan borganmiz. Bir kishi mahalda sudirgi keldi. To'rayli mahallada shu hali bolandi, boshqa sudirgi bermagan. O'sha mahalda sudirgisi bor bo'lib bordik. O'zimiz magnetizlar qilib tez o'zimiz shaxsiy mashinada borib u yerda. Borganimizdan keyin u yerda reanimatsiya bo'limida ko'rishib, bola diyaliya deb bolaga tashxis qo'yishdi. Lekin bolani 4 oy ichida umuman ich o'tib, boshqa bo'lmagan, qaytmagan edi. Ular diyaliya dedi, qancha doktorlar bilan shuncha tortishma, o'zini bilganini qilishdi. Sen vrachmi, men vrachmi deyishdi. Shu bola keyin 1,5 kun osmo kol qilgandan keyin bolani qo'ymay tushirib qo'ydi 1,5 kun. 20 kun qo'ymada yotdi. Undan keyin 3 oydan keyin Toshkentga borib, Toshkentda davolandik. Toshkentda har holda bu darajada bo'lmasa ham har holda sezilarli darajada bo'ldi. Qo'mbadan chiqib, shu Toshkentga borganimizda bolani orqa bosh miyasi orqa tomonga tegadigan bo'lib qoldi. Tamom, tamom sinov bo'ldi. Ancha oldin mana endi Allohga shukr. Yaxshi bo'ldi. Yaxshi. Bu ikkinchi kelishimiz. Hozir mana bu yerga kelishimizda birinchi kelishimizda bola 8 kiloga yetib yetmay edi. Hozir mana 40 kun yotib davolanib ketgandan keyin 40 kundan keyin keldik mana. Xudo xohlasa bolamiz 10 kilodan oshdi. Alloh shifo bersin. Bundan ham yaxshi natijalar berishinglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.